Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Ukraina Lugansk va Xersonda chechen jangchilariga zarba berdi. Rossiya yadro qurolini qo'llasa, jiddiy xatoga yo'l qo'yadi. Bayden. Rossiya Putinning kuzatuvida yadroviy kuchlarini sinovdan o'tkazdi. Deputatlar manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonunni qabul qildi. Toshkent aeroportida begonaning iltimosi bilan ichidagi shish solingan o'ramni olib o'tmoqchi bo'lgan yo'lovchi qo'lga olindi. Prezident muhim qarorga imzo chekdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Uy savdo ilovasi orqali hovli, kvartira, quruq yer, ofis, noturar binolar va boshqa turdagi ko'chmas mulklarni sotish va sotib olishda juda qulay va oson. Ilovani yuklab olib 10 ming so'm bonusga ega bo'ling va bepul e'lonlar joylang. Uy savdo sizni orzuingizdagi uyga ega bo'lishingiz uchun qayg'uradi. Uysavdo.com bilan yangi hayot sari. Rossiya Putinning kuzatuvida yadroviy kuchlarini sinovdan o'tkazdi. 26 oktyabr kuni Rossiya strategik yadroviy kuchlari mashg'ulot o'tkazdi. Unda Rossiya dushmanining yadroviy zarbasiga javoban katta yadroviy zarba berishini mashq qildi. Mashg'ulotdan keyin Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin mudofa vaziri Sergey Shoygudan strategik kuchlarning mashqlari haqida hisobot qabul qildi. Putin Kremldan aloqaga chiqdi. Mudofa vaziri va bosh shtab boshlig'i Valeriy Gerasimovning hisobotini videoaloqa orqali tingladi. Strategik tiyib turuvchi kuchlarni tayyorlash bo'yicha topshiriq to'liq bajarildi. Barcha raketalar o'z nishonlariga yetdi, deb xabar qildi Kreml matbuot xizmati. Rossiya yadro qurolini qo'llasa, jiddiy xatoga yo'l qo'yadi. Bayden. AQSh prezidenti Jo Bayden Rossiya Ukrainada taktik yadro qurolini qo'llasa, jiddiy xatoga yo'l qo'yish haqida ogohlantirdi. Agar Rossiya taktik yadro qurolini qo'llasa, nihoyatda jiddiy xatoga yo'l qo'yadi. Men bu soxta buyruq operatsiyasi emasligiga kafolat bera olmayman, lekin bu jiddiy xato bo'ladi, deb javob berdi Bayden. Deputatlar manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonunni qabul qildi. 25 oktyabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonun loyihasini deputatlar tomonidan 2 va 3 o'qishda qabul qildi hamda Senatga yubordi. Bu haqda Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonov ma'lum qildi. Manfaatlar to'qnashuvining oldini olish to'g'risidagi qonun loyihasi bilan davlat xizmatchilariga taxmin qilinayotgan manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etishi majburiy etib belgilanmoqda. Shuningdek, manfaatlar to'qnashuviga oid talablarni buzgan uchun javobgarlik belgilanmoqda. Toshkent aeroportida begonaning iltimosi bilan ichidagi shish solingan o'ramni olib o'tmoqchi bo'lgan yo'lovchi qo'lga olindi. Istanbul-Toshkent reysi bo'yicha yo'lovchining yukini ko'zdan kechirish chog'ida regbi to'pi topildi. Uning ichida 72 dona xashyog'i yashirilgan. Hozir yo'lovchini qamoq jazosi kutmoqda. Ogoh bo'ling, hech qachon aeroportda begona notanish odamlarning yukini savob uchun ham olib o'tmang. Ukraina Lugansk va Xersonda chechen jangchilariga zarba berdi. Ukraina Lugansk viloyatida ukrainalik himoyachilar dushman kuchlari va texnikasining to'plangan nuqtalariga aniq zarbalar berishdi. Bu haqda Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabiga asoslanib Union ma'lum qildi. Yangilangan ma'lumotlarga ko'ra, mudofaa kuchlari artilleriyasining aniq zarbalari natijasida Lugansk viloyatining Nova Ivanovka qishlog'ida o'q-dorilar ombori va 10 ortiq qodirovslar yo'q qilingan. Svatova qishlog'ida 10 yaqin bosqinchilar va o'q-dorilari bo'lgan 5 yuk mashinasi yo'q qilingan. Telegram va YouTube'da vayron bo'lgan binoda o'tirgan ba'zi bir harbiylar chechen tilida gapirib, bir-birlarining jarohatlarini tekshirayotgani aks etgan video paydo bo'ldi. Uning haqiqiyligi tasdiqlanmagan. Rossiya qo'mondonligi jangchilarning o'limini rasman tasdiqlamadi. Prezident muhim qarorga imzo chekdi. Jamoatchilik fikri asosida shakllantiriladigan loyihalarni moliyalashtirish ko'lamini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, 2022 yil iyul-sentyabr oylarida o'tkaziladigan tashabbusli budjetlashtirish jarayonlarida har biri 2000 dan ortiq ovoz to'plangan, lekin g'olib deb topilmagan 364 ta loyihani amalga oshirish uchun qo'shimcha 335 milliard so'm mablag' ajratiladi. 2023 moliya yilida obod qishloq va obod mahalla dasturi doirasida moliyalashtiriladigan tadbirlar jamoatchilik fikri asosida ochiq budjet axborot portali orqali ovoz berish yo'li bilan aniqlanadi. Shuningdek, hokimliklar budjetida shakllangan qo'shimcha mablag'larning 30% tuman shaharlarda jamoatchilik fikri asosida shakllantirilgan tadbirlarni moliyalashtirish uchun yo'naltiriladi. Topshiriq bo'lsa tekshiramiz. Topshiriqni bizga kim beradi? O'zingiz yaxshi bilasiz. Siz qayerda gapirayotganingizni biling. Qonunchilik palatasi deb qo'yibdi bu yerni. Siz haqingizdagi qonunni ham mana shu yerda qabul qilganmiz. Hisob palatasining vakillari nima deydi? Assalomu alaykum, hurmatli Takon hurmati, hurmatli deputatlar, O'tkir Jumanov, rais o'rinbosari. Demak, to'g'ri biz to'g'ri aytyapsiz, byudjet mablag'lari ajratilgan jamg'armalar tekshiramiz, lekin topshiriq bo'ladigan bo'lsa, hammasini tekshiramiz. Topshiriq bo'lsa, topshiriqni bizga kim tomonidan berishini siz juda ham yaxshi bilasiz.
Yo, topshiriq qonun asosida bo'ladimi yo? Qonun asosida. Shuni aytingda, qonun asosida berilgan topshiriqni bajaramiz deydi-da. Qonun asosida berilgan topshiriqni bajaramiz. Bajarmasdan nima bo'ladi? A sizlar hozir nodavlat nochor tashkilotlarining fondini ham mana parlamentda qusurda fond bor. Nodavlat nochor tashkilotlari faoliyatini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi jamoat fondi bor. Bularni ham tekshirasizlarmi? Agar topshiriq bo'lsa, qaysi asosda tekshirasizlar? Topshiriqni to'xtang. Siz nimaga bu yerda 120 ta deputat tushunmaydi deyapsizmi? Al sharika to'g'ri aytyapti. Sizlar nima jamoat fondini ham tekshirasizlarmi ertaga? Ahvol to'xtang, topshiriqni bilib turman nima demoqchi bo'lganingizni. Qonun bo'yicha ayting, sizlarni mayitdan boshda hisob palatasini vazifasi bitta. Davlat byudjetidan ajratilgan mablag'larni maqsadli foydalanish. Undan boshqa narsa hech qanaqa buningiz chiqaqingiz yo'q sizga. Fuqarolik jamiyati o'zi tashkil qilish mumkin, xususiy tashkil qilishi mumkin. Asli biz topshiriqni bajaramiz. Bu qachongacha bu qonunni bilasizlarmi sizlar? A nima deganingiz bo'lsam, topshiriq berganmi, topshiriq bajaraman. Ya? Siz qatta gapirayotganingizni biling o'rningizni. Bu qonunchilik palatasi deb qo'yibdi bu yerda. Siz to'g'risida qonunni ham mana shu taqa bu qilganmiz. Kusherbayev jinoyat ishi hujjatlari bilan tanishmasdan noto'g'ri ma'lumot tarqatib, ommani chalg'itgan. Toshkent shahar sudi Suriyaga ketmoqchi bo'lgan qiz ishi haqida. Sal avval Toshkentda terrorchilik faoliyatida ishtirok etish uchun xorijga chiqib ketmoqchi bo'lgan 18 yoshli talaba qizga nisbatan sud hukmi o'qilgan edi. Shundan so'ng qizning yoshi va talaba ekani ijtimoiy tarmoqlarda muhokama qilinib, uni jazodan ozod etish taklif etilgan. Jumladan deputat Rasul Kusherbayev ham qizga nisbatan chiqarilgan sud hukmidan norozi bo'lib, ba'zi sabablarni keltirib o'tgan edi. Ayni paytda Toshkent shahar sudi tomonidan deputatga munosabat berildi. Ma'lum qilinishicha, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev Toshkent shahar sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atining apellyatsiya instansiyasi sudi majlisida kuzatuvchi sifatida ishtirok etib, sudlanuvchi Jumayevaning himoyachisi advokat Jabborovning iltimosnomasi asosida uning sudlov hay'atiga murojaati tinglanganda, u ish hujjatlarini o'rganib chiqqanda Jumayeva hayotda o'z o'rnini topishga harakat qilayotganini, hayotiy tajriba kamligidan jinoyatga qo'l urganini, yoshligini oliy o'quv yurtida o'qishini vaj qilib, yengillik berishini so'ragan. Bunda apellyatsiya instansiyasi sudi, garchi Jumayevaning aybi aniq dalillar bilan isbotlangan va birinchi bosqich sudida aybiga to'liq iqror bo'lgan bo'lsa-da, apellyatsiya sudi jarayonida aybi yo'qligini bildirgan holda ko'rsatmalarini o'zgartirib, sudlov hay'ati va protsess ishtirokchilarini chalg'itishga uringan. Ushbu harakatlar bilan aslida jinoiy qilmishlardan pushaymon emasligi va sodir etgan jinoyatlarning oqibatini to'liq anglab yetmaganini namoyon qilayotganini e'tiborga olib, shuningdek u tomonidan sodir etilgan jinoyatlarning ijtimoiy xavflilik darajasidan kelib chiqib, Jumayevaga nisbatan yengilroq jazo tayinlash uchun asoslar topilmadi, deyiladi munosabatda.